ananım men Söýügi bilip yaşadım. Gel bana söýgülüm, ömrümü sana bağladım. Söýüge ananım men ya, söýügi bilip yaşadım. Gel bana söýgülüm, ömrümü sana bağladım. Bağladım sana, söyleyen badana. İnni gideli söylü ada sana. Ömrümü bağladım sana, söyleyen badana. İnni gideli söylü ada sana. Bismillahirrahmanirrahim. Mana kelindaki hareket yapız. Nasip olsa sağaman barıp sağaman kesin. Kelinimiz hem yaxşı sağaman barıp sağaman ap qaytsın. Ayağı dışında açık olsun. Yolları açık olsun. Bağıtlı olsun iki ömür boyu. Amin. Qaramay ketayapsan, men yo'q joylarga, uzoqlarga. Menga endi yashashni o'rgat, sen yo'q joylarda, yolg'onlarda. Ol meni kapalagim, mendan uzoqlarga uchma. Ol meni kapalagim, daydi shamollarga uchma. Oh meni kapalagim, ohista qo'ngim kaftimga. Qo'yvormayman seni, oh meni kapalagim. To'xtagin, qo'rqma chaqmoqlaridan, qo'rqmagin guldagi qarmoqlaridan. Rashkim yomon, qizg'onaman hatto yaproqlaridan. Nozikkinam kapalagim, oh meni kapalagim, mendan uzoqlarga uchma. Oh meni kapalagim, daydi shamollarga uchma. Oh meni kapalagim, ohista qo'ngim kaftimga. Qo'yvormayman seni, oh meni kapalagim. Sevgimiz kimlarning qo'lida,
boshqarar yosh boladek yo'lida. Taqdirimiz hal bir so'zida, yashaymiz go'yo dengiz tubida. Mendan xafa bo'lib ketma, yuragingga zardalar qilib mendan kechma. Oson bo'lmaydi tushun darddan qochib ketsan. Yo'q, qasam ichma, nozikinam kapalagim. Ol meni kapalagim, mendan uzoqlarga uchma. Ol meni kapalagim, daydi shamollarga uchma. Ol meni kapalagim, ohista qo'ngin kaftimga, qo'yvormayman seni. Ol meni kapalagim. Olma shirin bo'larkan, yarim oy bir kun to'lin bo'larkan. To'ygacha sevgi, bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan. Qirmizi olma shirin bo'larkan, yarim oy bir kun to'lin bo'larkan. To'ygacha sevgi, bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan. Talpinib unga tomon shoshasan, goh daryo kabi to'lib toshasan. Har kim toliga bitgani bilan sevib sevilib baxtli yashasin. Talpinib unga tomon shoshasan, goh daryo kabi to'lib toshasan. Har kim toliga bitgani bilan sevib sevilib baxtli yashasin. Qirmizi olma shirin bo'larkan, yarim oy bir kun to'lin bo'larkan. To'ygacha sevgi, bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan. Qirmizi olma shirin bo'larkan, yarim oy bir kun to'lin bo'larkan. To'ygacha sevgi, bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan. Uying qoshoni bo'lmasin mayli, sen majnun bo'lgan, u esa Layla. Ko'ngillar baxtga, quvonchga to'lsin, ikki dil topgan sevgi tufayli. Ey qirmizi olma shirin bo'larkan, yarim oy bir kun to'lin bo'larkan. To'ygacha sevgi, bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan. Qirmizi olma shirin bo'larkan, yarim oy bir kun to'lin bo'larkan. To'ygacha sevgi, orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan.
Yanımızda. Kırık bir analizde dayılar. Şunusunu da bilsem. Yaxshigina o'tkazib, nasib qilsa. O'ylab kulib Şurada bırak verilmez mi? Yok, Anadolu. Al. Tamam. İki tarafım Keyinlemez kızım ne diyorsun, keyinlemez oğlum ne diyorsun. Hem şaşırtıp şularına baktığın kuanıp neveresi diyorsun. Kızım şularına sandılar, ara tahtırayım. Hocam kurallarına cevap mı? Kurallarına? Şeyde. Şimdi kaçışı. Nasıl kapıyı kalk? Sakinlik yok, uyum mutlu bulsun, hemşe Türkçe'de, şu hemşe uyusun. Bu arada ellerinize sağlık, her şey çok güzel, salatlar, patladır, non, hemmesi. Yaxşı, kalbimize layık, hemmesi attı.
Bugün oturuşumuzdan, toyumuzun sebepçisi Mansur bilen bizlesler. Nasip olsa vaqtlı, taftlı bu, yaxşı oynab kulüp, hem şahanadanda toy bu, o kızların toyuna çok külçürek, sağlık bilen. Şu korona bağlasın başımızdan ketip, nasip olsa yollarım açılıp, hem nasipliklerden kavuşsun. Canım millet toyunda açırayım, bir yürek, iki acaba yaş, bağrı tolup üyabı yaş. Adab edip sevgi bağını, yakar bu gün baht çırağını. 2 yaşın baht çırağı çıktı. Hadi. Sağ sindirmem olsun. Kitabımız. Olsun bağlı olsun. Olsun. Hadi. Oralardan ruhunu şartlayın. Kötärüm dostlarım işbi kadakça. Nasip kılsam benim Mansur'un bağıtlım. Ailelerden biri olsun. Hemşe dastarhanın bir kenarda bize oturayık. Dünyanın en mutlu ailelerinin birisi olsun. Oğlu kızı kub olsun. Hemşe annem geldi. Bizge hem işini açıkçasın. Bakın annemge kili namaz kızım var. Nasip kılsam. Ancak kızı ilk kız olsun. İşte kalmadı yollarda. Çıkarı babasını şunayı bulardı. Ay kahretsin. Kanski zamanımız var. Hemen yamayı çıkarım. Yaxşı diyecekler var ya. Vakti kalmasın da. Zamaydım abla. Hadi zamaydım abla. Hava işte gidiyor. Ama anlarsınız biz bir. Tamam ettirim. Amira nasıl kısa bugün kumratlarının sarvat ilgili kaçta toy nasıl kısa sınırlık yapıyoruz. Bağlı bu sıkıyorlar hem şey ömür uzak olsun. Nasıl kısa inasıga kıyıyoruz olursun. Kızımızın kaynasıga kilinlemez kısmısı çıvarın baktığa hem şey kuanıp yaşayın. Nasıl kısa hudaycan ega gıyla hem şey kuyularını katlaştırık değil toy Hanım şu şey 2 yaş bağlı olsun. Hemen yapmasın. Bakmak ağzımızı kullanın. Allah. Kanski nerede? Asıl olsun Hancılık tarafımıza mı hiç bunda kalamaz? Teşekkür ederim ya. Hiç giremiyorum. Toydan toya. Dayı sizge yapılı olsun. Hiç bulunur ya. Apamiga canım. Rahmat çok güzel ya. Abdüllerden baksın. Cennet yaşansın nasıl Kinger, şurada da çitrat onu. Bu hanım bir çamadan, 2 çamadan. Kısası kalınlar kesin. Hanımlar, İkoya student kızlarını aytıp koyayım. O 20, bunda izah tutmayın. Yapçı için mi alın? 50'lik program mı? 50 verin. Cıp. Kile yaptınız. Kinger.
Başkana baylamanız da. Bakalım biri yaptı, özünü biri yaptı. Biz iyi. Gelip kamerçanda bir galinin arkasındayız. Haline bir sakma. Ay mavi mavi yine gidiyorlar. Durma. Ene bir var. Hakanlar. Git. Bana sin yaşım olan nasıl apti tamam. Baba uzun var. Ayağına yakınsın. Göde gelişeceksin. Buldu. Nasıl sen çağırayım da. Kapan giderek gitsin. Hamşa çapan kedirganınız köp bulsun. Apacağım. Bunda insanlar sıkası var. Allah. Doğru var. Yine konuşması. Onu sordan da. Karas çıkmasın da. Ne kadar konuşması. Tamam şu kavut. Ne kadar Tavşaya kadar değil mi? Ama. çımıldıktan içine kuz düşmesin. Orada kuz mançak var. Bismillahirrahmanirrahim. Kavkaya kılmıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Gana olmasın. Çiğgizler versin. Nasip bulsam. Biraz. Annemge kili namaz kız bulsun. Gitmeydi beni giderken özü Cidade. Ha gitmeydi. Cidade. Zirp yapan cidade. Ya ciner siz yapalım. Citmeganını min cittim. Cinini kınar yemezsidir. Ne kızınız? Hala kur bilmiyoruz mu bana? Samsun biraz zayıflaman lazım. Yok. Yok. Bu kadar iyi, bu kadar İyi mi? güzel. Tamam. Evet. Gökhan'ın işi de uçma kan Ha, tamam. Sadım Bittim. camam. Hattıraksın. Gitmeydi. Rakam. Aynen ben farkı vardı şuldaydım. O Rakam. oldu. Bağıslı bana bu şekerine nasıl bısak diyeceğim. Bir kalkılan ne rakam? Bir kadar insişine yıkandı bir sinir kaşına hava. Calmaşıp jırnar. Allah'ın kızların kupusun. Hamşa buydu pile. Razı olsun. Yine kırp bitmesin. Kırmam gittiydi. Ana. Yok kırdırma hey. Kırdıramız ne? Yok. Çıdaydı. Kana buldu mu? Namaz Bir de aynalar. Ayna. Bu bir çekir. Tamam bilesen. Çiçeğse indi. Kaysı şuraya kaydı. İzade şuraya. Ay bu da bu şey kayıka birbirine. Ne kırganı çıdaymış şuraya bak. Ola kaytına. Oldu yine. Yaşar amca kabiri. İçeri içeri yaptı. Sen rica Dua verin baba. Dua verin dua. Kırıngere. Başkanımız kesin batı olsun. Sırf estede kaçardık, estede tuyu kıldı. Ay yok, eski bulma yapar.
Güzel kızlar. Konfetler var. Ve kızlar. Aferin sana. Kaldık. Bol değil mi? Kiş kuran tüy kiç başlaydı ya. Tizle koyumuz da. Ular hep düşünürüz ya. Kızlar. Film bakı sana. Kaçan biter,
dedi. Gerek, gerek, gerek. Ziyaret boşuna kızak kıramız. Hayvan çıkız, yalan çıkız, bana sıra kırma çıkız,
Yürüme. Aç yolu. İleri. Şey yok, üstüne atla, tamam mı? Aç yolu.
sadiya Tantedin kaldırıp elleri Kayradıp dilleri aydın aytalin Üstündasında her gün Bir de deytinler dünyada bağıtlı yaşlar Öğlenyen senin çıkıyan kayıp Gireliyor toy bir kana Toy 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 Bugün bizde toy Bugün bizde toy Kutrap gelin toymuza Yar toy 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 Bugün bizde toy Elimiz berip ele gel bilece balık kurulu Vay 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 Nazir aydımlar aytın Sadiyan tarlar sanıp hedil bertinler Hani mihmanlar durmasın Aylanıp kuş tepsinlergen oynasın Üstündasında her gün Bir de deytinler dünyada bağıtlı yaşlar Öğlenyen çıkıyan kıyıp baralıyor Toy bir kana Toy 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 Bugün bizde toy Bugün bizde toy Kutlap gelin toymuza Yar toy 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 Bugün bizde toy Elimiz berip ele gel bilece balık kurulu Vay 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 Öğlenyen senin çıkıyan kıyıp Gireliyor toy bir kana Toy bugün bizde toy Bugün bizde toy Utlap gelin toymuza Vay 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 Toy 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 Bugün bizde toy El ele berip ele gel bilece balık kurulu Toy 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 Bugün bizde toy Bugün bizde toy Kutlap gelin toymuza Yar toy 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 Bugün bizde toy Elimiz berip ele gel bilece balık kurulu Vay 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 Tarona.net taqdim etadi. Odamlar eshitmadim demanglar ikki sevishgan qalbni to'yib bugun yor yor xush kelibsiz azizlar dasturxonda ne'matlar yeb ichib o'ynab kuling birga bo'ling yor yor yuzlarida pardasi yig'lab turar onasi duo qilar dadasi kelin kelar yor yor hamrohidir ibosi tark etmasin hayosi
salamda Koşup aytıp geldim sizler tamamına Aşka derya Sorhan derya tamamdan Bana kızlar Yapanadır yamandı Harazımdan Salam aytım salamda Koşup aytıp geldim sizler tamamına Koşup aytıp geldim sizler tamamına Aşka derya Sorhan derya tamamdan Bana kızlar Yapamadı yamanda Harazımdan Salam ayttım salamda Koşup aytıp geldim sizler tamamına Kafanı bring it back to this Bring it baby Canım sana yüreğimde sikim bağrısın mısın? Basın kızım pişmiş kızım asal kızım bağlısın Canım sana yüreğimde sikim bağrısın mısın? Azaları başladı, sokamayı, kar gölgeminde bay bay. Azaları başladı, görünmeyi, sokamayı, kar gölgeminde bay bay. Azaları başladı, görünmeyi, sokamayı, kar gölgeminde bay bay. Azaları başladı, görünmeyi, sokamayı, kar gölgeminde bay bay. Like this. One, two,
tanladım. Orada canım ben oynadım. Sözcükte çok kıynadım. Saçılık varıp benim gümülenimi tanladım. Aylonamız, ırgülamız, uçak olmaya kıymalamız. Oylarımız yetip kalgen, dostum kaçan uylanamız. Aylonamız, ırgülamız, uçak olmaya kıymalamız. Oylarımız yetip kalgen, dostum kaçan uylanamız. Urgulamız, uçak almayı kıymalamız. Oylarımız yetip kalgen, dostum kaçan uylanamaz. Aylonamız, urgulamız, uçak almayı kıymalamız. Oylarımız yetip kalgen, dostum kaçan uylanamaz. Aylonamız, urgulamız, urgunu baylonamız. Sözler çalmayı, çılmayı kırılırımız. Uyanamız, dururlarımız, şehrimiz o kıskanamız, kıskanamız, uyanlarımız, bu kitişte oynamayız. Tabii doğru, düzeltiyoruz. Cuma halam şulardan kuyruğunu görsün, günü görsün diye böyle çöre seçsin cuma halam kuyruğunu, şulardan kuyruğunu görsün. Önleri sağ olsun. Zaten şu kuyruğu olacak. Ama sen böyle, düşüp git bana vatanlarını bulacağını. Amin. Amin. Aydanızı yesin. Aynen. Müzikal işi. Biraz dönemeyin. Tamam. Buyurunuz çapanın içine. Turburunlardan kırıslardansın. Şimdi kamerada nima nasıl karışmışsınız? Tuşar olsun. Ava. Bunday Birinci kilintirsin buna ishqim oldi. Bu ayağımdan bısılladı. İşler to'g'ri qiladi. Bismillah deb ko'rpaga cho'nglar. Bismillah o'ng oyoqlaring bilan. Ağır kelin bulsun, Cuma halapa kelinler kullu bulsun. Rahmat. Ayakları düşümlü bulsun. Şimdi bulsun ki. Ne buyuracağım ya? Muhammed isim nasip sağ ayağı düşümlüğüne kelin bulsun. Yar olsun gelin de. Olur mu canım? Hep daha Amin. Nasip bulsa koşa karımcılığına. Şimdi bir kelin bul nasip bulsa. benziyor zaten. Allah kurgan bulsun, alhamdülillah bulsun, Kudayı benden bulsun. Himmetin bulsun, 2 yaş bağışlı bulsun, ömrü uzak bulsun, Allah kızı köp bulsun. Nasip bize indireceğim toylardan. Nasip bize bir ayağı düşümlü bulsun. Hamamlardan tatlılar ha. Üç ders tam şöyle kurmalı. Bir üç cayra. Kelin o kadar
Ay siz alın. Şıkkana yaxşısınız, dayan mısınız? Yaxşılığınıza hoş geldinizler. Yaxşılığınızlar Keyin kirib arkaymışsınız. Ay, juda. Kuanıp kaldım, julam gibi kaldı azizim. Hammasi. İşte bu da tüccarımızda. Ağızlar o. Yok ay. Abi Cüret Nasip olsa hemşe ileride toy olsun. Şadan sorması, odan kıyını ıstakandan gitsin. Barış gelişi. Silemez. Öyle sütten koysun. Ay şaka sütü benim çeçip koymasak su yaprandı. Tatlı bu direk. Şeker de içimiz yapırınca. Zaten açını veririz. Onu da yapayım. Kaldırmamıza. Tatlı bu direk. Katlaşıkta. Kan. Anızlar Toylarınızda hemşe toy olsun. Mansırımdan güldesteyen bağıtlı olsun. Hemşe ileride toy dip girey. Kudağaylarım. Apa singil de katnaşınızlar nasip olsa. Yaşlar bağıtlı olsun da iyi. Sizlere mutlaka gitmeyin. Sizlerden şuraya gelin şuraya kelin biraz sizlere. Bina olsa bir mandıcı da yaxşı kuraman. Yok. Tayyip şu da. Bu yüzden reklam bu var. Sakla bakın bir iki oldu mu? ağızlar Keyin insan. kattar oldu mu dehanda çiçek. Görünmeydi. Hammalarınız kadahni ko'taraylik. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Dunyoda sevgining borligi uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Mansur bilan Guldastaning baxtli bo'lishi uchun. Xush keldingiz qudag'aylar, ammajonisi, halajonlari hammalaringiz. Kelinimizning oyog'i dushumli bo'lsin, dugalam uyda hamisha to'y bo'lsin, hech kunlaringiz so'lmasin. Nasib bo'lsa to'y deb kelak. Kechki вечерimiz ham yaxshi o'tsin. Shu korona balasi ham ketsin, nasib bo'lsa yo'llar ham ochiq, hamma yaxshi ko'rganlarga sarilsin inshaalloh. Ko'rdim boshim. Bekta, tuzakınıza kızı
Nikohining bir yil o'tib, kelin alla bolam desin. Kuyov to'roni suyib, birdek gulum nolam desin. Assalomu alaykum aziz qadrdonlarim, xush kelibsizlar. Qadaminglarga hasanot. Yetkazganiga, ko'rsatganiga Alloh taologa behisob shukronalar bo'lsin. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, garmolot kelmasa sizlardan katta iltimos, kelinglar o'rnimizdan turgan holda, chiroyli gulduros qarsalar ostida kechamizning quroli va qurolichasi kelindir kuyovimizni to'y davrasiga ajoyib kuy-novalar bilan cho'lab qolaylik. Qani ketdik, to'ylab boraylik. Gulduros qarsalar ostida Geldi inan bugün toy boladı. Toyda bugün oyun gülgü zor boladı. Karındaşlar davranıza gelirler ey. Nasip olsa 9 aydan keyin beşik toy boladı. Geldi inan bugün toy boladı. Toyda bugün oyun gülgü zor boladı. Gelin geldi inan bugün toy boladı. Toyda bugün oyun gülgü zor boladı. Toy deganda dedalara koymak gerek. En kuda arasını koymak gerek. Yakın gelin yüreğine oturmalar. Bugün toya coşup coşa oynaş gerek. Gelin geldi inan bugün toy boladı. Toyda bugün oyun gülgü zor boladı. Kaynatalar kayınlalar oynasın ey. 9 aydan beşik endi toy boladı. to'ylab boraylik bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'ling, baxtiyor bo'ling. Yaxshi kunlar aramasini yo'q. Arkasında gülüşlere koyar suyu. Dasturxana bana bizde kebap buyur. Arkasında gülüşlere koyar suyu. Dasturxana bana bizde kebap buyur. O'zbekning to'yida dunyoda yo'q. Bugun to'yda barcha xursand ko'ngillar to'q. O'zbekning to'yida dunyoda yo'q. Bugun to'yda barcha xursand ko'ngillar to'q. Gelin geldi inan bugün toy boladı. Toyda bugün oyun gülgü zor boladı. Kaynatalar kayınlalar oynasın ey. 9 aydan beşik endi toy boladı. To'ylab boraylik bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'ling. Yar uyuyan gelin boşun ibo bilan kelin. Kuyovdira yuragiga shifo bilan kelin. Asta asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Hayo bilan qaromaylab qimor bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, qimor bilan kelibdi. Kelibdi ya kelibdi, qimor bilan kelibdi. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, kechamizning shahzodasi va shahrizodasi davramizda gulduros qarsa chalgan insonning qo'lida dard ko'rmasin. Qarsani eshitmayapti azizlarim. Barchalarga rahmat. Ana endi urf odatimizga binoan kelin salomlarga navbatni beramiz. Avvalambor onajon, adajonlar, ammayu xolalar, opa, aka, uka, singillar, momayu bobolar, qo'shni og'ayni, dugona qarindoshlar, hammalarga kelin salom muborak bo'lsin. To'ylar to'y bo'lashsin. Qani ketdik. Mana marhamat bo'lsam, kelin salom marosimini boshlayotganmiz. Birinchi bo'lib mana shu olamda sarvara bo'lmish Parvardigorimiz va payg'ambarlarimizga bo'larkan. Tog'in boshni yurtlagan, 2 yoshni bir qilgan. Salom salom yar yar, kelin salom yar yar, qabul ayla
salomlarni qabul qilamiz. Genadiy akamizga muborak bo'lsin. Guldiroz Qarsa chanamizga, qaynotasiga. Ana endi hozirgi salomimiz mana shu yerda yelib yugurib xizmatni boshida turgan oyijonisi, ya'ni qaynonalari uchun. Mana qaynonasi kelin poshshadan salomlarni qabul qilasiz. Jumaxon yenga davramizga keling. Kisib kelinga, o'g'il tug'dim deb kelinga. Salom, yar, kelin salom, yar. Qabul aylang endi oyijonisi salomlar kelinlar muborak bo'lsin. Qarsa chanamizga. Muborak bo'lsin. Ana endi hozirgi salomimiz mana shu tomonxonalarni to'ldirgan yo'g'in yashirib boron oshiruvchi ammajon va xolajonlarimiz uchun bo'layotgan salomlarimiz. Qara marhamat. Mamlakatda bo'lsa albatta video kamera orqasidan ko'rib turishimiz. Mahlas ko'ylak yarashgan, yugurib xizmat qarashgan. Salom, yar, kelin salom, yar. Qabul aylayla ammajon va xolajonlar, bugundan boshlab kelinlaringizdan salomlarni qabul qilasiz. Qarsini eshitmayapti, amma xolalarga salom muborak bo'lsin. Ana endi hozirgi salomimiz mana shu amakijon va tog'ajonlarimiz, mana shu yerda savla to'kib yurgan tog'ajonlar uchun salomlarimiz qabul qilasiz. Namoz o'qib kerilgan, to'ylarga deb berilgan. Salom, yar, kelin salom, yar. Qabul aylayla amakijon va tog'ajonlar, kelin poshshamizni salomlarini qabul qilasizlar. Ana endi Shavkatiga mana shu davrada to'ldirib turgan kuyov bolani yonida kamchiligini yashirib turgan jo'ralar uchun salom bersak nima deysiz? Albatta, kuyov jo'ralar kelinglar davramizga. Qara marhamat, jo'ralarni tayyorlanib tursin-a. Salomlarni berishsin-a. Sochini qiyshiq taragan, ko'chadan o'tsa qaragan. Salom, yar, kelin salom, yar. Qabul aylaylik kuyovlarni, jo'ralari, do'stlari, og'ayni, oshlari. Guldiroz Qarsalar ostida. Ana endi kelin poshshamiz jo'ralarga salom qildi. Endi kelin poshshamizni dugonalari-yu mana shu davradagi nur yog'ilib turgan barcha ayollarimiz, opa-singillarimiz uchun bo'ladigan salomlarimiz. Atlas ko'ylak yarashgan, xizmat qilsa qarashgan. Salom, yar, kelin salom, yar. Qabul aylayla davrimizni keluvchi yo'llarlari, marhamat qizlarimiz, hammalarimiz, xolalarimiz bir qadar tizilib chiqarasa, kelin poshshamizni salomlarini qabul qilasiz, marhamat. Kelinimizning mehribon onajonisi, mehribon adasiga bitta salom. Ana endi mana shu davrimizda hozirgi taklifga binoan kelin poshshamizni onajonlari hamda oyijonlari uchun salomlar bo'larkan. Tayyorlanib turasizlar. Qizni o'stirib gulday, qonni keltirib qonday. Salom, yar, kelin salom, yar. Qabul aylang mana shunday qizni o'stirgan, oq yo'q oqtirgan ota-onalariga ham do'stona bo'lsin. Mana shunday to'y tomoshalarning ko'pini ko'rsin inshaalloh. Guldiroz Qarsa chanamiz. Ana endi hozir aytib o'tganimdek kelin poshsha kuyov bola tomonga qarab turib olasiz. Ana endi haqiqiy bugungi kechamizning sardori uchun salomlar bo'larkan. Kelin poshshaning xaridori, yigitlarning sardori. Salom, yar, kelin salom, yar. Qabul aylang endi kuyovlar, yoringizdagi yoringizdan salomlar, to'ylar muborak bo'lsin. Yoringizdagi yoringiz bir umrlik vafodoringiz bo'lsin inshaalloh. Guldiroz Qarsa chanamiz. Mansurbek, endi o'z nomimizdan qolaversa aziz mehmonlarimiz nomidan iltimos qilmoqchimiz. Marhamat tanlab sevgan yoringizning yuzidagi to'yni qobini ayirsangiz, kelinimizning oy chehralarini ochib qo'ysangiz, aziz mehmonlarimizning Guldiroz Qarsalar ostida. Rahmat. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, endi ozgina davramizni kengroq ochaylik. Sizlardan katta iltimos, kelindir kuyovimiz sizlar hamda bizlar uchun atagan raqs dasturlari bor ekan. Ya'ni kelindir kuyovimizni bas-soziga chorlab qolamiz. Radniy moyi для молодожёнов белый танец. Qani ketding, yaxshi. Marhamat, yoshlarimiz baxtli bo'lsin, xonadon sohiblarga to'ylar muborak bo'lsin. Alisher do'stimizning ajoyib effektlari ostida. Marhamat.
derken ben hep ıslandım. Çok uzaktı aşk, bana bu yüzden hayattan saklandım. Sen hiç umulmadık bir zamanda karşıma çıkıverdin. Afalladım, sen kusuruma bakma, aşk evime hoş geldin. Anlamı yok artık sensiz geçen zaman. Bir ömür boyu ayırmasın Allah. Artık yeni bir sayfa açıp her satırına senin adını yazıp her gün ellerimi göğe açıp seninle hayırlısını diliyorum. Kalp yoluna adım atıp aşk izlerini de peşime takıp son nefesimde başucuma bakıp yanımda seni görmek istiyorum. Seninle hayırlısını diliyorum. Bundoq qarshi chanamizga kelindir kuyovimizga katta rahmat. Ana endi yoshlarimiz o'zlari uchun tanlagan to'y dasturxoniga taklif etamiz. Qani ketdik, to'ydan boray bo'lsin, to'ylar to'ygulashsin. Yoshlar baxtli bo'ling. Hey! Maylida kimgadir yo'qsa yo'qmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik? Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa Istanbul shahrida mana shunday to'ylar qilarmidik azizlar. Assalomu alaykum qadri tog'day baland, yuzlari esa quyosh nuriday iliq bo'lgan aziz mehmonlar. Bugungi kechamizga, bugungi to'y tomoshamizga xush kelibsiz deb qolaman. Siz aziz mehmonlarning ham xonadoningizdan mana shunday to'y tomoshalar arimasin deb bugungi to'y tantanamizni Turkmaniston xalqining hamda o'zbek xalqining chiroyli urf-odatlariga binoan Shavkatiga davronovchi berish uchun navbatni bersak nima deysiz? Albatta, avvalambor assalomu alaykum xonimlar va janoblar, nurdan nuroniy otaxonlarimiz va mehrlari daryo onajonlar. G'obar chiroyli opa-singillarim, zabardast bahodir aka-ukalarimiz, avlodimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz, barcha mehmonlarimizga azizlarim ming ta'zim, assalomu alaykum deb qolamiz. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana ushbu oqshom ko'rib turishingizdek, o'zining yaxshi xislatlari, o'zining yaxshi fazilatlari bilan elimizda, xalqimizda katta ot og'ridan foydalanib kelayotgan akamiz, Gennadiy akamiz hamda Jumaxon yengamizning fayzli barakatli dasturxonida to'y tantananing choyoti hamda guvoh bo'lib turmiz. Ya'ni ular jondan shirin bo'lgan farzandlari Mansurbek. Qolaversa ularning 3 kundan boshlab umr o'rtog'i bo'lajak. Go'zal va betakror kelinimiz Guldasta kelinimizning bag'risol kechalarini nishonlar ekanlar. Yoshlarimizga omad va baxt, sihat, salomatlik, hamisha har doim yo'llari farovon bo'lib, hayotlarida baxtli, baxtiyor bo'lmoqlarini tilagan holda kechamizni urf-odatimizga binoan keksasi bor xalqning parisi bor deganlardek, yosh ulug'boshlar, yosh kichik kishilar degan maqolga rioya qilib, Nozimaxon bugungi oqshomimizga to'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olgan to'yboshimiz Abdusalom tog'alarini katta mamnuniyatlar bilan chorlab qolamiz. Abdusalom tog'alarining Bismillahirrohmanirrohim deb vazn jamshidimizni boshlab bermoqlarini hamda ochiq deb e'lon etib bermoqlarini iltimos qilamiz. O'zimizning akamiz Abdusalom aka, assalomu alaykum akajon, xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin. Ilohim sizning ham farzandlaringizga, nevara chevaralaringizga mana shunaqa ezgu kunlarni Allohim nasib aylagan bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum qadrli mehmonlar. Mana to'yimizga xush keldingizlar. Mana Mansur jiyanimizning baxt to'yida Guldasta kuyovimizning kelinimizning minnalari
to'yda ochiq deb e'lon etamiz. Rahmat, yaxshi tilaklaringiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin. Marhamat, o'g'iljonimiz davrani ochiq deya e'lon qildilar Shavkat aka. Ana endi barcha mehmonlar ham oldiga qo'yilgan noz-ne'matlardan bahramand bo'lib, bugungi kechamizning asl sababchilari bo'lmish asl eng kelin kuyovlarning oldi bo'lib, mana shunday to'y tomoshalarning to'rida o'tirgan aziz va mehribon farzandlari uchun yozilgan dasturxonda yaxshi niyatlar bildirishadi degan umiddamiz. Nima deysiz? Albatta. Hurmatli do'stlar, aziz Turkmaniston xalqim, Turkmon vatandoshlarim, Qo'ytaqtoq aholisi, aziz opa-singil, aka-uka, onajon, adajonlar, barchalarga ushbu oqshom to'y tantana muborak bo'lsin deymiz. Yaxshi kunlarda sizlar bilan diydor ko'rishtirganimizdan benihoyatda xursandmiz. Abdusalom bobomizga ham katta rahmat, akajon, boshimiz ko'kka yetdi. Ushbu oqshomimizni yaxshi boshlab berdingiz. To'y tantanamiz boshlandi azizlar. Hammalarga yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyatlarni tilab, ana endi navbatda kuy-novalarga, sara qo'shiqlarga beramiz. Bugungi oqshom sizlarning xizmatingizda bugungi oqshomimizni necha yillarga tarixiy voqeaga aylantiradigan video muhandislarimiz Joshan Production studiyasining ajoyib video muhandislari Janik do'stimiz hamda Toshtemir do'stimiz bugungi oqshomimizni necha yillarga tarixiy voqeaga aylantiradilar. Kuy-novalar bilan xalqimga xizmat etaman deb qo'llari ko'ksida shay turgan xushovoz xonandamiz. Yosh umidlarimizdan, yosh iste'dod sohibi, o'z sohasining yaxshi mutaxassisi Vepa Allanazarov ajoyib kuy-novalar bilan xizmatingizda bo'lib turibdilar. Yonlarda ham nafaslari iste'dodli xonanda qizimiz, betakror ovoz sohibi, o'z sohasining zo'r mutaxassisi Bulbul nafas xonanda Nozimaxon Akramova ajoyib taronlarni sizlarga taqdim etar ekan azizlarim. To'y tantanamizni chiroyli hamda shodiyona o'tishga mana biz kafil o'tamiz. Albatta sizlardan yaxshi kayfiyat, chiroyli raqslar bo'lsa. Rahmat, juda ham chiroyli hamda oshirib ta'rif berish bo'yicha rahmat shunchalik ta'rif berdingiz. Ana endi men haqiqatni gapiraman, xafa bo'lishingiz Shavkat aka. Mani yonimda Turkmaniston xalqining ifodatlarini o'rgatib, to'y tomoshalarning sir asrorlarini hech qachon qizg'anmasdan, kasbdoshiga baxillik qilmasdan o'rgatib kelayotgan Toshkent universiteti, ya'ni Madaniyat universitetida oliy ma'lumotli tugatgan Shavkat Rasulov bugun sizning xizmatingizda. Katta rahmat. Azar bugun oqshom qo'limizdan kelguncha sizlarga xizmat qilamiz. Albatta kelinglar bugungi oqshomimizga yaxshi kayfiyatlarni qo'shish nafaqat san'atkorlardan, qolaversa siz mehmonlarga taalluqli. Hammalarga yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyatlarni tilaymiz. Yuzingizdan kulgu azizlarim, hech qachon chehrangizdan esa tabassumlar arimasin deymiz. Ovozingdan olam lol qolsin. Ko'ngil payvand aylasin. Avchitorimda shundoq so'ylagin. Nozimaxon sendan hatto bulbul dars olsin. Qani ketdik to'ydan boray bo'lsin. Hozirgi qo'shig'imiz 2 yosh uchun bag'ishlanadi. Yana bir bor to'ylari muborak bo'lsin. Vaqtingiz saodatli bo'lsin inshaalloh. Biroz yelkangizga boshimni qo'yay, o'zimni tog'im deb erkalab suyay. Yagona baxtingiz boringiz bo'lay, sizni hammadan ham yaxshi ko'raman. Dard cheksam dardimga darmon o'zingiz, dilga qushyoq aytgan shirin so'zingiz, men o'sha siz suygan go'zal yuzingiz, sizni hammadan ham yaxshi ko'raman. Yor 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 istagim manam, yonimda bo'ling siz haloyim manam. Yor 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 tilagim manam, baxtimga sog' bo'ling har doim manam. Dardga qo'yapmiz umr yo'lida, taqdir yaratgan Rabbim qo'lida. Birgamiz yo'q bog' yo'q cho'lida, sizni hammadan ham yaxshi ko'raman. Birgamiz yo'q bog' yo'q cho'lida, sizni hammadan ham yaxshi
aşk Bağımsız aydayım Başvurumda bas bas Yüreğimden ekseğin Kalıp durgan aşk Bağımsız aydayım Başvurumda bas bas Kalsın bilsek de Sağlık kalsın bilsek de Kanım kalsın bilsek de Şanım kalsın bilsek de Kendimden sürgünde Oğlum kalsın bilsek de Yüreğimden ekseğin Kalıp durgan aşk Bağımsız aydayım Başvurumda bas bas Bilmeksin o şarkı Gözlerinde yaş yaş Artık görmesin Özgürlüğün yazmaz Saçların kara, yaman çırılsın gözleri kara. Sen canım aldın, otları saldım. Kalan taşların hayalim aldın. Gelmeme kara, saçların kara, yaman çırılsın gözleri kara. Adamın basıp döne döne, geldi yarıma tamana. Çalamazsan ölçü gitarı. Aksana, aksana, aksana. Kadarın basıp döne döne, geldi yanıma tamana. Çalamazsan ölçü gitarı. Aksana, aksana, aksana. Yanımda kal, sazda yerlerle binler, baldaları bal. Kuzey oynama, bana kıynama, sarkozine buncalar, malı bağlama. Ah canını al, sen yanımda kal, sazda yerlerle binler, baldaları bal. Kuzey oynama, bana kıynama, sarkozine buncalar, malı bağlama. Adamın basıp bana bana, geldi yanıma tabana. Çalamazsan ölçü gitarı.
adresinde gelme adresinde aman aman gelsin ay alım yaman gelsin aman aman gelsin alım yaman gelsin Almalı asker köyü Oğlu saçma köyü Almalı asker köyü Oğlu saçma köyü Şu kötülerin gelini
iman görmem bir kıymet iman hayır hayır eksen bir sumur Gayrı gayrı dam badam Oramı canım sen bana Gayrı gayrı dam badam Şehrize bağlım sen bana Gayrı gayrı dam badam Oramı canım sen bana Gayrı gayrı dam badam Şehrize bağlım sen bana
Danças da noite,
yürek O geç o gerek Gerek, gerek, gerek Eşan gezen, belki sen ham Eşan gömen, belki ben ham Anlamıyor, ikimiz Olmalıyor, ikimiz Özgür gezen, kıymet atek Kör satanlar, hayırlı Kaçan güper, akıl kalbiyerek Kaçan güper, akıl kalbiyerek Yalnızdan kendini getir Baksız yetti, yetti Uyumlama yürek, yürek, yürek Yaş beni, gerek, gerek, gerek Yalnızdan kendini getir Baksız yetti, yetti Uyumlama yürek, yürek, yürek Yaş beni, gerek, gerek, gerek Agar qaysa uni tinglamaydi Dalozalar gelsinlamaydi Yolg'izdan ketdi, ketdi, ketdi Orzusiga yetti, yetti, yetti O'yinlama yurak, yurak, yurak Unga shu edi kerak, kerak, kerak Yolg'izdan ketdi, ketdi, ketdi Orzusiga yetti, yetti, yetti O'yinlama yurak, yurak, yurak Unga shu edi kerak, kerak, kerak Hey!
patronlarimiz uchun bo'lar ekan. Qani marhamat, to'ylar muborak bo'lsin aziz mehmonlarimizga. Marhamat. aziz mehmonlardan uzr so'raymiz. Mana shu davrada qancha raqs bo'lgan bo'lsa, bugungi 2 yosh uchun ana shuncha yaxshi tilaklar bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Mana ko'p gapirar ekan, ayni o'yinni qizig'ida to'xtatib qo'ydi deb mendan ranjimang. Chunki to'y xonadon sohiblari tomonidan bir qator prizlar qo'yilgan, ana shu prizlarni o'z egasiga topshirishimiz shart bugungi to'yda. Ana endi mana shu davramizda priz qo'ygan insonlarni o'qish, mana shu davramizda kuyov bolamizning askarlikda o'z xizmatini o'tayotgan mana shu davramizdagi Abdusamad tog'ajonlari tomonidan 100 ta prizlar qo'yilgan. Undan tashqari kelin tomonidan Malika yangasi va Hamza akasi tomonidan chiroyli prizlar qo'yilgan mana shu davramizda. Qolaversa mana shu davramizga Manzura chechamizni ham chorlab qolamiz. Prizlarni topshirib bo'lgandan keyin albatta. Yangajon, keling, qora ko'ylakdagi menga priz tashab ketgan mehmonimiz bormi-da mana shu davrada? Adashmasam siz menga priz berib ketdingiz. Yuring endi prizlarni egalariga topshiraylik. Xo'p, yo'q siz bersiz obro'li bo'ladi. Yanga boshqasi uni qilmaydi. Yuring. Ha, shuni ismlari yozilganini hammasiga birgalashib tarqatamiz. Keling. Men hamma to'yda prizlarni xonadon, ya'ni to'y sohiblari tomonidan berdiraman-da, chunki obro'li bo'ladi. Mana shu to'yga tashrif buyurgan aziz mehmonlar yana ham ruhlari xursand bo'lib ketadi. Albatta chaqiraman birdan. Mana ham xursand bo'lib ruhlari ketishadi. Prizni o'z egalari topshirdi menga. Ana endi yanga boshqa siz birma-bir ismlarini aytasiz, men chaqiraman, siz qo'lingiz bilan o'z egalariga topshirib olasiz prizni. Nima dedingiz? Bo'ladimi? Ha, shu otalarni birinchi berib olaylik. Bo'ladimi shunaqasi? Bo'ladi. Ana endi yanga boshamiz sovg'alarni saralagunga qarab hozirdan berib mana shu davramizda kerak yo'llarimizga yaxshi niyat bildiraman degan aziz mehmonlarimiz bor. Keling yo'q. Faqat shoshilmasdan tez-tez qalbingizga tugib qo'ygan yaxshi niyatlaringizni bildirib qo'yasiz. Assalomu alaykum. Mansurning turmush qoidalari ularga bergan savob topshirgan vaqtida deylik. Eski qo'llarga to'g'ri qo'yishdan shunday o'tiraman. Hakkasini desiz qo'yaman. Siz
qo'yamiz. Marhamat Feruzaxon hamda Ismigul kelinoyimiz poeziyangizni qabul qilib pochini boshlaymiz. Marhamat Feruzaxon hamda Ismigul kelinoyimiz chechamiz. Marhamat poeziyangizni qabul qilinglar. Marhamat ismlari zikr etilgan Feruzaxon Ismigul chechalari kelinoyilari poeziyangizni qabul qiling. Vaqtimiz chegaralangan yana rasmiy ma'lumot. Mana shuncha mehmonlar oldida kutilish odobdan emas albatta. Marhamat ismlari zikr etilgan Feruzaxon hamda Ismigul kelinoyi chechalari. Marhamat poeziyangizni qabul qilamiz. Chiroyli muzikalar sadosi ostida. Feruzaxon Ismigul chechalari kelinoyilari. Marhamat. Aziz mehmonlardan diqqat qilib eshitishlarini iltimos qilardik. Ismlari zikr etilgan aziz mehmonlarimiz poeziyangizni ana endi raqs jarayonida olaverasiz. Ana endi hozirgi davramizga kuyov bolamiz tomonidan tashrif buyurgan oshnalari, ya'ni do'stlari mana shu davramizga chorlab qolayotganmiz prizlarini qabul qilib olishlari uchun. Qani marhamat kuyov bolamiz tomonidan tashrif buyurgan jo'ralari prizlarni qabul qiling. Chiroyli muzikalar sadosi. Vaqtimiz chegaralangan. Tez shoshmasdan qani marhamat chiroyli muzikalar. Chunki vaqtimiz chegaralangan. Ana endi mana shu davramizga tabrik so'zi bildiraman. Tilla o'zik taqaman to'ylarga to'yona qilaman degan mana shu davrada mehmonimiz bor. Qani marhamat kelin bola tomonidan tashrif buyurgan adashmasam. Yaxshi tilaklaringizni bildirib, sovg'angizni o'z egasiga topshirib qo'yasiz. Keling, vaqtimiz chegaralangan. Oyga to'g'ri tushunasiz bizni. Keling, sizni chaqiryapman-da, hurmat bilan albatta. Tilla o'zik taqasiz sizni chaqirmayman. Marhamat. Rahmat, qani marhamat yaxshi tilaklar bilan o'z prizingizni egalariga topshirib qo'yishingiz mumkin. Kelin bolamizga akalari tomonidan tilla muziklar hadya qilinmoqda. To'ylar muborak bo'lsin. Mana shunaqa akalarimiz ko'payaversin. Shundan beri ko'nglim to'q bir ona
shohikon. Ana endi mana shu davramizda kuyov bolamiz tomonidan tashrif buyurgan do'stlari hamda kelin bolamiz tomonidan tashrif buyurgan dugonalaridan chorlab qolar ekanmiz. Albatta yaxshi niyat bildirish uchun. Qani marhamat kuyov boladan tashrif buyurgan jo'ralari, do'stlari hamda kelin bola tomonidan tashrif buyurgan dugonalari va do'stlari mikrofon siz uchun muntazir. Faqat shoshilmasdan tez chiqaverasiz. Vaqtimiz albatta chegaralangan. To'g'rimi Shavkat aka, nima deysiz? Albatta keyingi marhamat davramizga chorlaymiz. Qo'ytantovning zabardast yigitlari hamda Qo'ytantov elining barnon qizchalari ushbu oqshomimizda durustxonlarga samimiy tilaklarga davramiz to'ldiradilar. Marhamat, kuyovjo'ralar to'y davrasi sizlarga muntazir. Bo'yingizga aytilmagan do'st bilan obod to'ying. Yorug' bo'lsa vayrona ham. Do'st qadam bosmas ekan vayronadir koshonay ham. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Qo'ytantovning mard yigitlari har yerda, nafaqat Turkmaniston, O'zbekiston, Qirg'iziston, qolaversa dunyoda taniqli insonlar. O'zining mardligi, zabardastligi, qolaversa bir so'zdan turadigani xususiyatlar bilan. Dodagi bulbullar yig'lasinmaydi. Todagi chaydonlar yig'lasinmaydi, uzun majnun tog'lar yig'lasinmaydi. Qo'ytantov yigitlari yig'lamasin deganlar guldiroz qarselar chalinglar azizlarim. Ana endi kuyov jo'ralar do'stlari barchasi chiqdi. Ana endi kelin bolani dugonalari ko'rinmayapti. Nimaga yaxshiyat bildiramiz degan dugonalar yo'qmi? Marhamat, keling. Kelinimizning dugonalari vaqt oddiy ekan, vaqtimiz saqlamasdan kuyov jo'ralar yaxshi niyatlarni aytaversalar. Marhamat. Assalomu alaykum do'stlar. Sevgili Mansur Ashman, keyingi bellasda vaqt qo'yib azizlayman. Mahsullar qancha ishni bilingizdan so'rmaysiz. Qabul qiling inshaalloh. Boshamiz borsa, yo'limiz birlasida qo'shimlardan Obama namazida aslida yillar 5 yil o'tib qo'shimlarga Ashram Mansur Farmonda Azizlar qo'ydi. Ashralar uchun bir gol. Do'stlaridan yaxshi niyatlar eshitdik Shavkat aka. Mahkam bellardan quchib tabriklayman deb shaydirishdi. Ana endi kelini dugonalarda eshitdik, nima deysiz? Assalomu alaykum, xush kelibsiz. To'ydan muborak bo'lsin, boshingiz omon bo'lsin. Kelin bo'lmagan bo'lsangiz, yaxshi o'shanglarga kelin bo'ling. Kelin bo'lgan bo'lsangiz ham qo'chqardek o'g'il, farizonlardek qizlarni Allohim nasib aylasin. Bitta biroz qarshi chalaylik kelinimizning dugonalariga. Marhamat singlim. Rahmat, ajoyib so'zlar ostida atab o'tgan sovg'a sarfoylar bor bo'lsin. Hurmatli do'stlar, mana shu yerda endi navbatni kuy-novalarga beramiz. Undan keyin to'rt kesish marosimiga navbatni beramiz. Shu yerda prizlar ham bor ekan. Prizlarni ham egalariga ozgina so'roq qo'shmoqqa bizga ijozat bering. Chunki bugun oqshom ustozlar davramizga keldilar. Mana shu ustozlarning ikki kalom kuy-novalaridan bahra olaylik. Gulbalam opamiz, ustozimiz hamda Qulmurat Kenjayev, O'rta Osiyo taniydigan san'atkor. Bitta guldiroz qarshi chalaylik azizlarim. Qulmurat Kenjayevga qarshi chalgan insonning qo'lida dard bo'lmasin. Rahmat Shavkat aka, sizdan bitta iltimos qilardim. Mana shu davramizda ustozimiz tayyor bo'lganiga qadar bitta kichkina sovg'alar bor ekan. Kelin poshshamizni Rossiyada o'qiyotgan ukalari bor ekan, adashmasam. Ana shu ukalarga kichkina g'ayrat ukalari tomonidan sovg'alar bor ekan. Shuni shunday taqib qo'ysin, nima deysiz? Albatta, keltiringlar. Rossiyada talaba bo'lgan g'ayrat ukamizdan sovg'a sarfoylar ajoyib so'zlar bilan quloq Hurmatli do'stlar, albatta yaxshi odamning to'yiga yaxshi insonlar ko'p kelar ekan. Bugungi oqshom yaxshi insonlar sog'a sarfoylar bilan. Rahmat. Xo'p bo'ladi. Xonajon, sizning gapingiz qonun to'yi egasi nima desa shu. Endi mana shu davramizda Belorussiya dedilarmi, Ukraina dedilarmi, anglamadim.
Mana shu davramizda o'qiyotgan singlimiz tomonidan ham sovg'alar bor ekan. Ha, sovg'alar bor ekan. Keling, o'zingiz shuni o'rniga gapirasiz-da, tabriklab qo'yasiz. Vachon singlardan marhamat, ajoyib sozlar ostida. Assalomu alaykum, xush kelibsiz, to'ydan bola bo'lsin. Guldiroz qarselar ostida, albatta savob rahmat. Ana endi Gulbaram opamiz, ustozimiz hamda Qo'lmurat Kenjayevdan ajoyib taronalar. Hammadan davramizga chorlaymiz. Undan keyin kechamizni yanada ajoyib taronalar, sovg'a sarflar bilan davom ettiramiz. Bejizga aytilmagan ustoz, mehr nuri yog'ar doim yuzingizdan ustozlar. Yursam deman bu tabarruk izingizdan ustozlar. Guldiroz Qarsey, amatchi Dilaniyev, Randoymay Guldiroz Qarsey chalamasa. Rahmat azizlarim, avvalambor Mansur bilan Guldastaning umri uzoq bo'lsin. Bugunajonimning to'yida hamisha to'y bo'lsin. Kelinimizning oyog'i tushumli bo'lsin. Endiga yil shu kunlarda nasib bo'lsa, sunnat to'ylarida o'tiraylik. Hech qachon bugunajonim yuzingdan tabassum arimasin. Rahmat. Rahmat.
Qabilaga bor, to'ydan tonimiz chiroyli o'tib turibdi degan insonning bitta gulduros qarshilari bo'lsanizlar. Rahmat. Mana yerda prizlar bor, prizlar qo'shiraylik, to'rt kesish marosimiga navbatni beraylik. Vaqt ketmadan indan keyin davom ettiramiz. Shavkat aka, mana shu prizlarni to'y xonadon sohiblariga taklif bildirsayda, raqs jarayonida o'z egalariga topshiraversada, hamma mamnun bo'lardi bizda. Nima deysiz? Mayli, juda ham chiroyli bo'ladi. Marhamat, to'rt kesish marosimiga navbatni beramiz. Bugun salon personal pastay olalım. Shirin taom to'rtlar kesish marosimi ushbu oqshomimizda ajoyib sozlar bilan qo'llab-quvvatlab turasiz. Revanshda marhamat tuting. Kelin-kuyovlarimiz uchun unutulmas onlardan yana bir lozilim. Qolaversa, mana shu unutulmas onlarni yanada ta'rif zarbalarga muhrlab kelyapti. Jo'shon ustoga bo'lgan sizning asoyi xizmatingizda. Kuyovjo'ralar keling endi, shampon sharoblarni olib qo'yasizlar, kuyovjo'ralar. Ilohim, mana shu turlar ustidagi gullar kabi hayotingiz ham chechaklarga to'la bo'lsin inshaalloh. Gulduros qarshilari ostida. Umuring ishtoz kabi shirinlarsiz. Iloyim, bir-biringizga tilingiz mana shu to'rt kabi shirin bo'lib, adajoni suyi oyijonisi degan so'zlardan arimasin inshaalloh. Ana endi shampan vinolar ochilmoqda. Inshaalloh muhabbatingiz mana shu shampan vinosi kabi jo'shqin bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin azizlar. Marhamat, kelindirkimiz uchun shampon sharoblari. To'ydan boray bo'lsin. Gulduros qarshilari ostida to'ylar to'ygularsiz, to'ydan boray bo'lsin. Shampan vinosidan chiqayotgan bulut misoli tutilgan kabi hayotingiz ham oppoq bo'lsin. Pastayni chiqaraman abi, chiqar pastayni. Jumaxon yenga davramizga kelmoqni iltimos qilamiz. Nikoh uzuklari, marhamat, kelindirkimiz uchun nikoh uzuklarini keltirmoqlaringizni so'rab qolamiz. Kelin-kuyovlarimiz uchun atalgan yana bir bor mana shu guvohlarning oldida o'z turmush o'rtoqlarini yana tan oladigan nikoh uzuklarini taqdirish marosimi ham hozir o'tkazib borayotganmiz. Marhamat, nikoh uzuklari tashrif buyurmoqda. Sizlarning gulduros qarsaklaringiz ostida ushbu oqshom. Kuyovjo'ralar nimaga ovozingiz eshityapti? Bugun pozitiv bo'lmayapsizlar nima yo'q? Baqirishmi? Turkmaniston vatanimizda yana bir mustahkam oila qamoqqa kelmoqda. Ilohim baxtlarini bersin. Qo'shgan bilan qo'shib qolsinlar. Jumaxon yengamiz sizni davramizga chorlaymiz. To'ydan boray bo'lsin. Kelimizning Zokir bobolari davramizda borlarmi? Zokir bobo. Sizni ham davramizga chorlaymiz. Kuyov bolamizni onajonlari qani? Keling, onajon, bugun keldi-ketdini qo'ying. Bugun davralarni to'g'ri sizniki bo'lishi kerak. Keling. Yangi assalomu alaykum. To'ydan boray bo'lsin. Hisob qilmaysiz, yonlarda turing. Bitta gulduros qarshi chalamiz zamon shu insonimizga. Yaxshi kunlarni ko'ring ilohim. Ustoz san'atkorimiz tomonidan ro'mollar berilmoqda. Sog'lom muborak bo'lsin.
Yaratganim o'zing ber imkon, orzularim ro'yob bo'lguncha, onamni sog' tut, meni ham omon. Men onamni rozi qilguncha, onalarga bitta xarsa chal qo'yinglar azlarim. Yangi kelin muborak bo'lsin. Oyoqlari tushsin, rizq, davlat, tinchlik, totuvlik keltirgan bo'lsin. Qo'chqardek o'g'il, parizodadek qizlarga Allohim nasib aylasin. Bitta yaxshi niyat aytib qo'yasiz, duo qilib qo'yasiz, marhamat. Dil o'zxorlar. Mayli, guldiroz xarsa chal qo'yamiz, rahmat, boshingiz omon bo'lsin. Hurmatli do'stlar, endi yaxshi niyatlarni shaxsan so'ng aytaman dedilar. Kuyovimizning Yuksal Mobiliya ishkorlari bor ekan, shular iltimos qildi. Bitta erikli davlat turk qo'shig'ini aytib bersalar dedilar. Kuyov hamda kelin uchun raqs tayyorladik dedilar. Turk musofirlarimiz hammanglar davramizdan chiqinglar, bular raqs tayyorlabdilar. Kelinlar kuyovimiz tomosha qilib tursinlar. Qani ketdik Vepashga, to'ylar boray bo'lsin. Davrani biroz kengroq olamiz, ismet. Marhamat, turk arkadaşlarına saltasın. Hadi. Davramızdan çıkmasınlar. Teşekkür ederiz Türk arkadaşlar. İp attım ucu kaldı da dararsa gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da dararsa gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Almayı ülke koydum da ağzını büyüke koydum. Almayı ülke koydum da ağzını büyüke koydum. Aldın yarı elinden boynunu büyüke koydum. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Türk arkadaşlarımıza çok sağ olun. Hani endi mana shu davramizda kelin bolamizning iltimosları var, onajonlari uchun sürprizlari bor. Ya'ni mamlakatda bo'lsangiz, qolaversa mana shu davramizdagi kuyov bolamizning onajonlari uchun ham mana shu sürprizimiz. Qani kuyov bolamizning onajonlar davramizda bo'lsangiz, mana shu davramizga kelsiz. Kuyov bolamizning onajonlarini davramizga chaqirib bersanglar, iltimos qilardik. Xizmatda yurgan aziz mehmonlarimizdan. Kelinimizning onajonlariga ham katta rahmat, boshlari omon bo'lsin. Ana endi urf odatimizga binoan yoshlarimizni vaqt soziga chorlab qolamiz. Kelindir kuyimiz uchun vaqt sozi. Rasmlarni so'ga qo'yamiz. To'ylar boramiz. Vaqt sozi. Alisher do'stimizning ajoyib effektlari ostida. Yoshlar oqim. Kelin kuyovimiz için vaqt sozi.
Gel yüreğim ayağımız var Tez ola girmeyeli bu hayatı tezda Ne gerçi sonsa demine Ne bilirsin Dilerimiz tabayı jirik Твоим мечтам Ты снова моя любовь, моя невеста Не яркий солнце для меня, не белый свет Тебя любить, с тобою жить я не устал Твоим мечтам не цветешь, поверь, Хранит тебя, оберегать, любить и срежь целовать. Это все дала судьба. Прошу тебя, скажи мне она, ты не твоем. Жить нашу счастье проживем, любовь мне дана. Было вместе, теперь жена. Что будем вместе навсегда Ты снова моя любовь, моя невеста Не ярче солнце для меня, не белый свет Тебя любить, с тобой жить я не устал Твои мечты не земной, а Qarshi chanamizdan kelindir aka rahmat. Ana endi davramizda baxtli yoshlarimiz bo'lsa, barchalar uchun baxt olsin, baxt olsin. Bilasizlar, mana bu chirazlar, ma'lum bir transferlarni beklaydi. O'shamoli. Qalbimda gullar ochila boshlar Quvonchim ko'kka sochila boshlar Chunki sen borsan mening ertagim Xayollarim sening bo'lsan Tunlarim tunga aylana boshlar Ko'zingdan aslo oqmasin yoshlar Umrimning bori, ko'nglimning zori Tanho o'zingsan jonim Bor bo'lgim kelar orzularingda Bor bo'lgim kelar hayollaringda Sen bilan go'zal ertaklaringda Majnundek parvoz etsam deyman Bor bo'lgim kelar orzularingda Bor bo'lgim kelar hayollaringda Sen bilan go'zal ertaklaringda
Yanarım
geceler, ah geceler. Sanırım tamamı güzel geceler. Geceler, geceler, ah geceler. Sensiz yaşanılmaz. Geceler, geceler, ah geceler. Bana azaplarla ne düştü çalar. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşanılmaz, oydu geceler. Geceler, geceler, ah geceler. Bana azaplarla beni suç çalar. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşanılmaz, oydu geceler. Araçlar, oklayıp araçlar. Sandık öyle ayrıdır başlar. Allah'ın ne fayda bu işlerden. Sandığın akıllı yanlış yarışlar. Geceler, geceler, ah geceler. Bana azaplarla beni suç çalar. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşanılmaz, oydu geceler. Yaşlarımızın hangi kanalı? Haberi yarata. Saçını kesme, saçını boyama. Ama arada, gözünü kapatıp, bir gözü tutmadan. Saçlarını kızlarım kanı. Rollerine toymak gelirim kanı. Bırakımda hamasından ayırdı, ayırdı. Dağlıkla ben yaparlar kanı. Harbiler işte. Kız bu çağırmanı, şahane bulup gitti. Canımdan taşkına geçti. Benim dünya, derdimde aynıyım. Sevgilim kızım, kalbine kaçırdım. Kız bu çağırmanı, şahane bulup gitti. Canımdan taşkına geçti. Benim dünya, derdimde aynıyım. Sevgilim kızım, kalbine kaçırdım.
Thank you.
solladım Dadanın sayasına Dadanın sayasına Dadanın sayasına Yürütme dalırım sırrı Dadanın sayasına Dadanın sayasına Dadanın sayasına Yürütme dalırım sırrı Dadanın sayasına Sıra salladım, anam benim cennetim Dadanın sayasına, delikli git davladım Aşk sıra salladım, anam benim cennetim Dadanın sayasına, düşmana kaybolmadım Kızlar gezer bulmadım, yaşadım hiç solmadım Dadanın sayasına, dadanın sayasına Dadanın sayasına, yürütme darım sırrı Dadanın sayasına Dadanın sayasına, dadanın sayasına Yürüme dalgın sıra, dadanın sayasına Kurculan kuzdan kurban kalsı Beni göster Esnamaydı günah hardım yaldım desen Can dostum sen yanımdaki can desen Ağır günler bitse gel başımda Yalnız kıymayı doyur yanımda
Absalom baba duogo'y insonimiz, to'yboshimiz bir soniya davramizga kelmoqni iltimos qilamiz. Yoshlarimizga bitta duo qilib qo'ysangiz. Abdusalom tog'alari davradoshlar orasida bo'lsalar, albatta davramizni tark etmagan bo'lsalar, to'y davrasiga chorlaymiz. Demak, Absalom akamiz shaxsan yaxshi niyatlarni, duolarini keyin qilib qo'yadilar. Xudo xolasa uyga borgandan keyin azar har bir yaxshi narsaning vaqt poyoni bor. Mana bugungi oqshomimizning ham vaqt poyoniga yetib keldi. Yoshlarimizni yor-yorlar sadolari ostida baxt uylariga kuzatib qo'yamiz. Harakatli to'ydan boray bo'lsin, to'ylar to'y yo'lachsin. Baxtli bo'ling. Xonadon sohiblariga yana bir bor to'ylari muborak bo'lsin. Shavkat aka, mana shu yerda yoshi onajonimiz bor ekanlar, nima beradigan ana shu onajonimizni chaqirsak. Onajon, mana o'zim sizni yoningizga boraman. Mana shu yerda onajonimiz o'tiradilar, yoshlar bo'lib. Qani, qaqib ketib qoldilar. Onajon, keling, keyin suratga tushasiz. Siz aziz 2 yoshcha chiroyli duo berib qo'ying. Men o'zim yoningizga kelaman. Keling. Keling. Qarasam, erkak kishi boshini boshlab beradi, uni davom ettiradigan bo'yini ayol kishi bo'ladi. Ana endi yoshlarimizga siz duoyi fotiha bersangizlar, bugungi to'yimizga yakun yasasak. Albatta endi. Qaysi biringlardan boshlaymiz? Absalom akam keldilar. Marhamat. Keling. Siz boshlab berasiz, onajonimiz sizga beradilar. Amin. 2 yosh baxtli bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Nima niyat qilsa niyatlarga nasib qilsa, qanchalar ko'p ularning to'ylariga baxshib to'y qilib. Amin. Onajon, endi siz. Mana shu to'yimizga kelgan aziz mehmonlar hammalaringizga katta rahmat. Mana nasib qilsa to'yimiz ham yaxshi o'tdi. Hammamiz elimizga borib nasib qilsa shunday to'ylarni davomini qilib kelin-kuyov elimizda kerakli kelin-kuyov bo'lsin, nasib qilsa singlim ham kuyovimiz ham baxtli bo'lsin, shularning vaqtiga ham shu quvonib yuraylik. Elimizda ham shu to'y bo'lsin, hammalarimiz sog'lom uylarimizga borimizlar. Mamlakatda shunday to'ylarda qatnashib yuraylik. Rahmat. Rahmat, yaxshi tilaklar o'zingizga ham xabar bo'lsin. Ana endi boyataki deganimizdek, yoshlarimizni yor-yorlar sadosida o'z baxt koshalariga kuzatib qo'yayotganmiz. Xonadon sohiblariga yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin azizlar. Hozir mana shu davramizda kelin poshshamizni gul otish marosimlari qolib ketdi. Indamagayligi menimcha bu marosim yo'q bo'lsa kerak deb o'ylagan. Keling, kelin poshsha. Ana endi kelin poshshamizni orqasiga kelin bo'laman, kelin ko'raman degan barcha mehmonlarimizni chorlaymiz. Yigitlarimiz ham, qizlarimiz ham, chunki vaqtimiz juda ham oz. Marhamat, kuyov jo'ralarimiz hamda kelin poshshamizni dugonalari, do'stiyonlari. Buni uyatib bo'lmaydi. Marhamat, uylanganlar ham bo'laveradi. Chunki mana shunaqa to'ylar qilaylik deb niyat qilganlar bor. Tayyormisizlar? Kelin bolamiz tomonidan dugonalari. Buni qo'ydi. Tanish bilishchilik yo'q. Tayyormisizlar? 1 2 3 O'sha yerda turing endi, kelin boshqa bo'ldi. Bu qanday opasniy ekan. Xo'p, bo'ldi, bo'ladi. Shu yerda tursak. Sen orqadan turasizlar, mehmonlarimiz. Mana shu oxirgisi tayyorlaninglar. Yashil ko'ylakli qizimiz turing. Kuyib pishortini kelaymiz, turing deb. Tayyormisizlar? 1 2 3 Farruh aka, ilohiy mashqara to'ylab o'ynaysiz ham. Tabriklaymiz. Ana endi rostiga simaga kelin-kuyovlarimizni yor-yorlar sadosida o'z baxtlariga kuzatib qo'yganmiz.
Yıllar yıllar oldu sınay sabır yetmez mi deyman Yarım çırağını eğdim bu gitmez mi deyman Aziz mehmanlarımızla iltimaslarımız senin görevimizden yolunu kurtulmasınlarını uyutmaz olup vaktiyle yetmezlerine yetmez kalanımızdan kalan. Senden başka kimin var, senden başka kimin var İçtiğimde yar yar, gider yat kendisini yar Gider yat kendisini yar Hay hay ulan canım ulan ulan çıkarız yar yar Badasına durmayan yaman yalancımız yar yar Hay hay ulan canım ulan ulan çıkarız yar yar Badasına durmayan yaman yalancımız yar yar Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. En yaman günlerden şunu yapmadım. Yine koyduk kadar.